Shirin gazlangan ichimliklarning salomatlikka qanday ta'sir ko'rsatishi haqida o'ylab ko'rganmisiz? Aytaylik, bir stakan shunday ichimlik energiyasi o'rtacha 140 kaloriyaga teng. Kuniga 2 stakandan ichgan kishi bir oyda 8400 kaloriya yig'ib oladi. Bu taxminan 1 kilogramm ortiqcha vazn degani. Shirin ichimliklar qondagi glyukoza darajasini keskin oshirib, insulinga rezistentligini keltirib chiqaradi. Natijada ikkinchi tur qandli diabet xavfi 26% ga ortishi mumkin. Gazlangan ichimliklar tarkibiga ko'p miqdorda shakar va konservantlar, sun'iy bo'yoqlar va aromatizatorlar qo'shiladi. Ular qon bosimi va xolesterin darajasini ko'tarib, yurak xuruji ehtimolini 20% gacha oshiradi. Organizmda yallig'lanish jarayonlarini kuchaytiradi va hatto xavfli o'simtalar paydo bo'lishiga ham olib keladi. Shirin ichimliklardagi fosfor kislotasi va shakar tish emalini yemiradi, karies va boshqa stomatologik muammolarga sabab bo'ladi. Shuningdek, kalsiy miqdorini kamaytiradi. Bu esa suyaklarning mo'rtlashishiga olib keladi. Ulardagi uglevodlar ichaklarda gaz hosil bo'lishi, qorin shishi va noqulaylik tuyg'usini keltirib chiqaradi. Ular shuningdek hazm tizimiga, ichak mikroflorasiga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Shirin sharbat ichimlik keltirar ko'p ko'rgilik.